ish quroling so'z bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar degan gap bekorga aytilmagan. Xo'p, bu nimaga buni aytayapman? Kafelchi ustakalarimizga juda ham asb o'tadigan narsalardan bittasi. Ishlarni ancha osonlashtiradi. Bu bilan katta kafelarni bemalol olib ko'tarib ishlatsalar bo'ladi. Xo'p, bu oddiy ishlatiladi. Mana qo'yayotgan paytingizda 500 ni yaqinroqdan ko'rsating, 500 gacha davlenni ko'taradi. Mana juda ham qattiq o'rnashib bo'ladi. Buni olish uchun yo kafelni qo'parib olish kerak, yo kafelni oddiyga qo'ysangiz, kafelni o'zini ko'tarish kerak. Mana juda ham qattiq o'rnab oladi. Bu bilan osongina ishlaringizni yengillashtirsangiz bo'ladi. Xudo xolasa katta kafelarni olib, ikki tomondan bo'lsa, bundan ikkitani ikki joydan qo'yib, sekin qo'yib ishlaringizni osonlashtirsa bo'ladi. Qo'ygandan keyin mana knopkasi bor, qizil knopkachasini bosasiz, davlengizni qo'yib yubordi va olib boshqa ishlaringizga yana ishlatsangiz bo'ladi. Narxi esa 189.900 so'm bo'ladi. Kafelchi ustakalarimizga bu narxi ham qiziq emas, ishlarni osonlashtirsa bo'ldi. Xullas, bu mahsulotni Provar do'konidan bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Bizni kuzatishni davom eting. Bunaqa qiziqarli va foydali videolarni qo'yib boramiz.